Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bu gul bayramimiz ham 3-kuni o'tyapti. Bugun Arafa kuni. Hammanglarga kelayotgan hayit ayyomlari muborak bo'lsin. Validaxon opamizni joylaridamiz. Sizlarni ham bir-biridan ajoyib gullar bilan tanishtirib o'tadilar hozir, narxlari bilan. Assalomu alaykum, Valida opa, yaxshimisiz? Charchamasdan. Xo'p, mana gullarimizni bir boshdan narxlarini aytaveramiz. Obunachilarimizga juda ham qiziq. Ayniqsa mana gortenziyalarimiz necha puldan bo'lyapti bular, gortenziyalar? 260 mingdan beryapmiz kattaroqlarni. 260 ming so'mdan, a? Xil razmerda bor. Ha, uch xil razmerda. Kichikroqlari ham bor, a, bu tomonda. Uni ham bitta ko'rsatib o'tsangiz. Kattasi 260 ming, bu kichkinasi necha pul ekan? Kichkinalari 100 mingdan. Bular 100 ming so'mdan, a? Mana 200 minglari ham bor. Bu tomondagilari 200 ming so'mdan ekan. Juda ham chiroyli holatda ekan. Shoxlari ham ko'p. Bular salqin joyda yaxshi o'sadi. Soya joyda bo'ladi. Sayinam. Mana bu rangli, juda ham e'tibor tortadigan gul ekan. Bu gulimiz nomi nima edi buni? Birkin bu. Ha. Birkin. Gulimiz necha puldan ekan? Bular 70 mingdan. 70 ming so'mdan, ha? Ichida ko'stirsa ko'pgina, ustidan ko'stirsa. Ha, bo'lib ekkisa ham bo'ladi. Bo'ladi. Xo'p, keyingi gullarimiz, mana zamiyalarimiz-chi? Zamiya gulkiz. Zamiyalar 75 mingdan. Bular 75 mingdan, ha? Holatda ko'stirsa ko'pgina bo'ladi. Bular Bo'lsa ham ham bo'ladi, uchga bo'linsa ham bo'ladi. Bo'lib ko'paytirib olsa bo'ladi. Bambuklarimiz-chi? Bambular 85 mingdan. 85 ming. Paxerachi mana? Bambular 70 mingdan beryapmiz kilometrga. 70 mingdan. Juda ham arzon bo'lib ketibdi. Xo'p, keyingi gullarimiz tomonda Aglaonema Diamondda, adashmasam. Bular necha puldan? Bular olib ko'rsatingchi. 90 mingdan bular. Bular 90 mingdan. Ko'sti juda ham ko'p ekan, a? Ko'stirasi ko'pgina kelgan. Holatida. Bemalol bo'lib ko'paytirib eksa bo'ladi. Bo'ladi. Eng kam 5 ta 6 taga chiqadi. Aha, bo'lib eksa ham bo'lar ekan, a? Xo'p, bu gullarimizchi, bambuklarimiz? Bular 120 mingdan. Bambuklarimiz 120 mingdan, a? 20 mingdan. Juda ham chiroyli suvenirli idishlarda ekan. Xo'p, keyingi gulimiz aglonemalarimiz. Aglaonema Red. 80 mingdan bular. 80 ming so'mdan, a? Ko'sti ikkitadan bular. Ikkitaligi. Ha, ikkitalik. Aha. 80 mingdan. Aglaonema bor bular. 70 mingdan bular. Bunisi 70 mingdan, a? Buni ham ichida ko'sti ikkitadan. Ikkitalik. Ikkitalik bular hamma. Ha, buni ham ikkitaga bo'lib ko'paytirib olsak bo'ladi. Xo'p. Mana gulimizchi? Krasula. Krasula. Krasulalar 100 mingdan beryapmiz. 100 ming so'mdan. Xo'p, bambuklarimizni kattasilar, kattalarichi? 120 mingdan. 120 ming. Xo'p, hammaga qiziq bo'layotgan hozirgi trendda zenzi gulimiz mana orqangizda turibdi ekan. Zenzimiz bu kichkina tuvaylik, a, kichkinasi. Kichkina tuvaylik, kattaga oshuvda ham bor. U necha pul ekan bunisi? Bular 190 mingdan. 190 mingdan. O kattasi-chi? Kattasi ham bormi? Kattasi? 250 mingdan. Bundan ko'ra kattaroq. Bunisi 250 ming. Ha, ichida ko'sti juda ham ko'p, katta ekan. Bo'yi ham 60 santimetr shekilli ko'proq. Ha, bo'ylari ham bor bular. Xo'p, sanseveriyalarimiz-chi? Sanseveriyalar 100 mingdan beryapti. 100 ming so'mdan. Bu ham bo'linmagan, ko'stirasi ko'pgina ichida. Endi mana kaktuslarimiz necha puldan bular? Kaktuslarimiz 65 mingdan. 65 mingdan. Uchtadan, ha, ichida. Bitta to'rtta ham ekan. To'rttalik. Bu maydaligi ham bor. Aha, Dekorativ yarasi chiroyli. juda ham ajoyib. Mana ko'chatlarimiz necha puldan? Ko'chatlar 10 mingdan. Anturum bilan dipsiz. Antirum va Dipsis 10 ming so'mdan ekan ko'chatlari. Hop, Kalatayamizchi? Kalataya medalyon, ha, adashmasam. Ha, ha. 60 ming so'mdan. Bambukchalarimiz, kichkina bambuklarimiz Bambukchalar ham 60 mingdan beryapmiz. 60 mingdan. Xo'p, araucariya archalarimiz kichkinalari bor ekan. 35 mingdan. Ko'pchilik qiziqadi. 35 000 so'mdan a? Kattasi-chi bu yoqda? Kattasi ham bor ekan. Kattalari 100 000dan. 100 000 so'mdan. 90 000 beryapti kilo. Hop, antiurumlarimizchi fitil idishda ekan a bular a? Ha, bular 80 000. 80 000. Bu ham boshqa, mayda bargliklar. Guli ham mayda mayda ochiladi. Guli maydaroq bo'ladi a buni. Rangi ham ajoyib, haligi малиновый rangi. Малиновый ranglarni. Spatifilum. Ayol baxti gulimizchi? Bular qora barglilarimiz 60 000dan beryapmiz. 60 Bu ming ham so'mdan. bo'linmagan. Ko'z ko'p kerak. Ajoyib. Hop, endi bu yoqda kalateyamizni Kalateyalar. kattasi bor ekan a? Ha, kalateya. Buni ham bir ko'rsatingchi. O, deyarli 1 metr. Nechi pul ekan bular? Bular 130 000dan. 130 000 so'm. Narxlari juda zo'r, arzon. Hop, endi sekin narigi tomonga yuraveramiz. Yana ruskus. Ichida ko'sti ham mana. Barglari ajoyib, plastmassaga o'xshar ekan a? Ruskus qattiq bo'lar ekan bargi. Yigitlarga ham ishlatadi. Bo'lmasam, qarang. Ha, buketchilar ham ko'p ishlatadi. Tushunarli. Hop, endi mana Ya'ni nima quyoshda turaveradigan bor mana yigitlar. Ha, метельчатый sorti, gortenziyani. Ha, shundan bor. Ular nechi puldan ekan? Ular 400 000dan. 400 mingdan. Hop, mana u skindapsuslarimizchi tepada? 85 000dan beryapmiz. 85 mingdan. Endi birovlar mana u kofe daraxtimizni ham aytib ketavering, kattalari. Larimiz onalar 350 000. 350 mingdan. Juda juda arzon u, katta narsa. 350 ming so'm. Oldin 500 ming, 600 ming sotilgan shular. Sotiladi o'tgan yillari, bu yillar narx tushib qoldi. 350dan beryapmiz. Hop, endi bu tomonda Nimalar bor? Aglonema. Aglonemamiz nechi pul ekan kattasi? 100 000 beryapmiz. 300 ming so'm a? Ha, buni ham ichida rosa ko'pgina ko'sti bor. Hop, keyingisi difenbaxiya bo'lsa kerak. Bor, ham ko'sti rosa ko'p. Difenbaxiyamiz nechi pul? 220 000. 220 ming. Hop, endi keyingisi paportnik. Paportnigimiz nechi puldan? Paportniklar 90 000dan. 90 ming so'mdan. Salqin joyda yaxshi o'sadi. Salqin soya joyda bo'ladi bular. Suvda yaxshi bo'ladi. Aha. Alhamidoreyamizchi? Beriyalar biz 80 000 beryapmiz. 80 ming so'm. Bu ham bo'yi zo'r ketdi, ammo uzun. 80 ming O'tgan so'm. yillari 100 000, 110 000 sotardik. Bular narxlari tushib qolgan bu yillar. Hop. Kalateya ornata. Bular nechi puldan? Bular 120 000dan. 120 mingdan. Bular ham bo'yi zo'r, 60-70 santimetr. Antiurumlarimizchi? Anturumlar manalarimiz Katta 100 000dan. katta gullik ekan, ha? 100 ming. Katta gulligi bular. 100 000 manalari 130 000dan. Shu olib ko'rsatingchi, bu kattasi, ha, adashmasam. Bu eng katta. 60-70 santimetr bu ham katta. Gullari ham kattasidan. Gullari ham eng kattasi. Ha, ikkita куст li bu ham ikkiga bo'linadi. Ha, bo'linsa bo'ladi. Endi keyingi gullarimiz. Ana strelitsa, Ha, strelitsa. Strelitsamiz 90 000. 90 ming. beryapmiz. Keyingisi difenbaxiyamidi bu? Bahiyalarimiz 100 Bular- mingdan beryapmiz bularga. 100 ming so'm. Ha. Hop, guzmaniyamizchi? Usmaniyani 100 000 beryapmiz. 100 ming so'mdan. Zo'r. Hop, difenbaxiyamizchi? Difenbaxiyamizni mana 80 000dan. 80 mingdan, ha, bu kichikroq ekan. Ha, kichikroq. Bambuklarimiz nechi puldan? Bambular 130 000dan. 130 ming so'mdan. Keyin gullarimiz. Gulimiz nomi nima edi? Hozir mana esimdan chiqib qoldi mana uni. Золотая рыбка. Золотая рыбка. Ha. Aeschynanthus aniqrog'i. Xalq tilida золотая рыбка deyiladi. Bular nechi puldan? Qizil ochiladigan. 90 000. 90 ming so'm. Rosa kattaligi aytyapmiz. Куст i zo'r ekan. Ha, куст. Hop, anu Paportnik. paportnigimizchi? Bular nechi pul? Paportniklar 80 000dan. 80 ming. Bular ham yangi. O'shaning keyin keladi.